Assalomu alaykum, hammaga xayrli kun, boshlang kuningiz xayrli barokatli bo'lsin. Bugun ishxonamizdagi ishlardan Spark avtomobilini shum izolyatsiyasini ozgina ko'rsataman, qanaqa bo'libdi. Bitta-bitta har xil mashinalardan ko'rsatamiz. Spark avtomobili egalariga ham qiziq bo'lsa kerak, qanaqa shum izolyatsiya qilinadi, Spark qanaqa holatda bo'ladi. Shuning uchun bitta-bitta mana ko'rsatish uchun Spark videosini boshladik. Bu yerda oddiy mashinaning uji jarayon holatida shu bo'layotgan protsessni o'zini ko'rsatib qo'yaman. Har bitta narsasi qanaqa bo'layotganini taxminan tushuntirib ketamiz. Mashinamizni polni birinchi kelganda yechintirib turib, pollarni ham ochganmiz. Poldani vibrizolyatsiya mana bunga o'xshagan materialda, mana xuddi mana shu materialdan yopishgan. Poliga polni yopishtirib bo'lgandan keyin 2 mm'lik mana shu materialdan yopishtirdik. Noisoft juda ham yaxshi chiqyapti shu material hozirgi kunda. Bundan yopishtirib bo'lgandan keyin hop, bu yoqqa ustidan ikkinchi sloyga mana bu material qoplaganmiz. Mana birinchi sloy materialimiz asosini ko'rinmoqda. Mana bu chetda ikkinchi sloyga polni polda mana hozir agar kavrallardan ko'taradigan bo'lsak, mana hamma yog'iga yopishtirilgan mana zavodskoy o'zini materiallari, mana buning tiglarida hammasi xuddi shunaqa yig'ilgan. Oldi ham xuddi shunaqa mana o'zini materialini ko'tarsak, tigida ikkinchi sloy materialimiz bor. Sudan yana o'zining narsalarini qo'yib yig'ib qo'ydik. Hozir bu tarpetkada tarpetkani tik qismi ishlari ketyapti. Mana shu har bitta temir ovoz chiqaradigan detallarga yopishtirib chiqiladi. Mana bu plastik qismlariga, mana bu orqa tarafdagi mana tunuka qismlariga yopishtiriladi. Yopishtirib bo'lgandan keyin balikdan mana shunaqa qabr bo'lib qilinadi polni. Kuzov bilan yaxshi yopishib, orasidagi havolar chiqib ketish uchun. Bundan keyin ustidan zuvk izolyatsiya material qilamiz hali. Zuvk izolyatsiyani ustidan yana bitta karpet materiali qoplanadi chiroyli qilib. Keyin karpetkani o'zini naryoda protsess ishlari qilib bo'lingandan keyin joyiga qo'yib yig'iladi. Karpetkasini ham ko'rsatdim. Eshiklarimizga kelsak, eshiklarimizda ichida birinchi sloy material bor. Mana shunga o'xshagan materialdan uni ustidan keyin ikkinchi sloyga ham material qoplangan. Ikkinchi sloy materialimizda termoizolyatsiya bo'ladi. U o'sha issiq sovuqni tashqaridagi suv sovuni mashinaning ichiga kirgizmaslik vazifasini bajaradi. Termoizolyatsiyani eshikning ichidan shu yopishtirib bo'lgandan keyin yaxshilab uni ustidan mana bu 3-chi sloyga komfort materialdan yopishtirganmiz. 3 mm'lik material. Hozir buni mana bu tarafini hali valik qilmagan. U antga o'xshab abrovatga valikni polni bosib chiqiladi. Eshigimizni vesi og'ir bo'lib ketmaydi, lekin uje shum izolyatsiya effekti juda ham yaxshi bo'ladi. Hozir zammuglarni simaska qilib, obshivkadan yig'ganimizdan keyin eshigimizni gup-gup etib yopiladigan bo'ladi, xudo xolasa. Oldi eshigimizni ham xuddi shu holatda qilganmiz. Polni yopishtirib o'tdi, o'zi salafan turadi, bilsanglar, salafanni o'rniga buni qilamiz. Bu o'sha eshikning ichini termiz qilib qo'yib, ham ovozni, ham suv sovuqini ushlash uchun yaxshi effekt beradi. Shuning uchun mash materialdan foydalanamiz eshikda. Bu premium materiallar hammasi hozirgi kundagi qimmat materiallardan hisoblanadi bular. Vesi yengil bo'lganini hisobiga kelasi suv sovuqiga bardoshli bo'lganini hisobiga narxi boshqa vibrizolyatsiyadan ko'ra 2 barobar pastli qimmat turadi. Xo'p, xudo xolasa obshivkasini ish jarayonini videosini ham chetga qo'yaman. Ko'rsanglar, obshivkasiga mana mashina qilib turib, bu yerda suv izolyatsiya materialda yopishtirilgan. Hozir tayyor obshivkalarni ko'rsataman, qanaqa bo'lganini. Mana obshivkamizni ko'rinishi mana shu holatga keldi. Tigida vibrizolyatsiya bor, ustidan suv izolyatsiyani polni qoplab, klipslarni yana joy-joyiga hammasini tiqib chiqamiz. Ko'rinishi ham mana akkuratdan chiqqan. Buni effekti juda ham katta bu narsani. Bu o'sha tashqaridagi shovqin ovozni ichkariga kirgizmaslik vazifasini bajaradigan narsa. O'zi nomi bilan suv izolyatsiya. Buni o'sha har xil varianti bor, buni ham biz mana eng premiumini ishlatamiz. Bu premiumni qattan bilsa bo'ladi, oddiy gubka bo'lmaydi bu. Bu premiumimizda yumshoqligi boshqacha bo'ladi. Mana bosganimizda yupqa press holatga kelib, keyin yana sekin ishib oladi. Mushugimiz ham kelib qoldi. Xullas, zuvk izolyatsiyani ham eng yaxshisini ishlatamiz. Bu obshivkamiz mana shu holatda bo'lgan. Hozir obshivkalarni yig'sak, boyagi 3-chi sloy obrobotkasidan keyin tayyor zo'r holatga keladi eshigimiz. Karpetkani ham tayyor holatini ko'rsatib qo'yay. Tarpetkan uji mana o'g'irilgan holatida, mana o'zi yuzi mamitda oldi tarafi. Buni oyog'ini osmondan qilib qo'yganmiz. Mana patrubkalarni har birtasiga alohida materialda yopishtirib,
bundan oldim o'sha tarpetkani o'zini mana eng tigi qismiga birinchi bo'lib vibrizolyatsiya yopishadi. Vibrizolyatsiyadan keyin keyingi protsessda bo'ladi. Mana bu tigida vibrizolyatsiya bor. Buni ochsak, eng tigida vibrizolyatsiya, keyin materialga yopishgan. Va har bitta detallar shu alohida-alohida bir-biriga bog'langan joylariga e'tibor berib yig'ilgan. Ortiqcha ovoz chiqmaydigan qilib. Deflektor mana bunaqa knopka, har bitta narsasiga e'tibor berilgan bo'ldi. Ovoz chiqarmaydigan bo'lish uchun mana bu taraflarga mana bunaqa zvuk izolyatsiyalar yopishtirib qo'yiladi. Nimaga? Ko'p holatlarda mikrofonlar almashadi, nimadirlar bo'ladi. Mana shu yerdagi simlar nimadirlar tushib qoladi mashinaning ichida. Tushib qolgan narsalar urilganda ortiqcha tovush chiqarmaslik uchun shu past qismiga mana shunaqa materiallar ham yopishtirib qo'yiladi. Mana tarif etganmiz. Buni endi har bir tarafdagi ishlarimiz bo'lgandan keyin joyiga tiqib qotirib yuboramiz, detallarni bitta-bitta yig'amiz. Xudo xolasi shu bilan tarif etganmiz ham tayyor bo'ladi. Ko'rib turganingizda bardachok, bardachokka materialni mana bo'ldi tayyorlab qo'yib kesib bardachokning ichini polni mana mashinaga material qilib beramiz. Bu yog'i ham, mana bu yo'llari ham bo'ladi. Orqa taraf tepalari bilan birga. Ey, daj mana bu joylarni ham bir xil bo'lishi uchun mana shu yerga chop tushamiz materialni. Bitta ochganda xullas polni mana shunday xop qora bo'lib turadi. Akkuratni bo'lib. Mana bu chiziqqacha, mana bu chizuvgacha keladi materialimiz. Mana chizuvini o'zi qoladi. Shu holatda bo'ladi bardachokimiz ham. Hozirgi paytda aynan shu izolyatsiyalarga skidka berganmiz. Videoni qachon qo'yilganiga qarab bir bosinglar bo'ladi. Agar kech ko'rayotgan bo'lsanglar ham, telefon qilib qiziqib ko'ringlar, o'zi shu izolyatsiyaga skidkalar bo'lib turadi. To'g'ri kelib qolsa, skidkaga tushib qolishingiz ham mumkin. Video qiziq bo'lsa, podpiska qilib like bosib qo'yinglar, kuzatishda davom etinglar qiziqarli ishlardan. Qo'ldan kelgancha qo'yib turamiz. Sog' salomat bo'linglar, hammangizga rahmat.